Diqqat qiling. Yanvar oyining pensiyasi qayerda? Pensiya oluvchilar orasida bunday savollar ko'paymoqda. Nega pensiya kechikdi? Yanvar oyida umuman pensiya to'lanmaydimi? Bu savollar bugungi kunda minglab fuqarolarni o'ylantirmoqda. Yanvar oyining pensiyasi masalasida tushunmovchiliklar yuzaga keldi. Kartalarda pul ko'rinmayapti. Bu holat ko'pchilikni xavotirga soldi. Pensiya bekor qilindimi yoki faqat vaqtincha kechikishmi? Nega bu safar o'z vaqtida to'lanmayapti? Ushbu savollarga javobni aynan shu videoda topasiz. Videoni oxirigacha ko'rib, yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun like tugmasini bosing. Yanvar oyida pensiyalar odatda har oyning 5-sanasigacha bank kartalariga o'tkaziladi. Naqd shakldagi pensiyalar esa 4-sanasidan 27-sanasigacha tarqatiladi. Ammo bu safar Yangi yil bayrami munosabati bilan 1-4 yanvar kunlari dam olish kunlari bo'ldi. Shuning uchun pensiya jamg'armasi ma'lum qildiki, 2026-yil 5-yanvardan boshlab pensiyalar kartalarga yuklanadi va 27-yanvargacha naqd tarzda yetkaziladi. Agar sizda qo'shimcha savollar bo'lsa, pensiya jamg'armasining 1271 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shuningdek, yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda pensiya oluvchilarning yer va mol-mulk solig'idan ozod qilinish haqida xabarlar tarqaldi. Soliq qo'mitasi ma'lum qilishicha, bu imtiyoz faqat yolg'iz pensionerlarga, ya'ni faqat o'zi yoki voyaga yetmagan yoxud nogiron farzandi bilan yashaydigan pensionerlarga tatbiq etiladi. Bu imtiyozdan foydalanish uchun pensiya guvohnomasi yoki pensiya jamg'armasidan olingan ma'lumotnoma taqdim etish kerak bo'ladi.